bismillahir rohmanir rohiym keyingi masala ukrohusalom ala bin nisa yosh qizlarga salom berish hukmi anvi kinolarda ham pistor etildi turgan joyda tugaydi tugaydiyu o'sha joyda tugatamiz humas shu yerda tugatamiz darsimizni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam سلامني كين يعي لرد بيت فهذا يدل على أنه لا يكفي السلام مسير رابون ما قدر الله قلاد كين يعيش لي شا إيش ده حركم سلام بيش لي بلان كفاية بنا ميدا كين يعيش شون شا جهرا أنك كو تربة تشكيلي دي أبدا بل لا بد فيه من الجهري جهري أتشكيلي وعلى هذا فيلزم المسلم أن يرفع صوته رفعا يسمعه به المسلم عليه أو عليهم سماعا محققا دي Actually demak salom beruvchi kishi ovozini shu darajada ko'tarish kerakki salom berilgan shaxs yoki salom berilgan shaxslar aniq eshitadigan darajada ovozini ko'tarsin samaan degani deyaptiovozimni eshitmadimikin salomni eshitmadimikin deb shubhalansangiz ovozini balandroq ko'taring deyapti aniq eshitadi deydigan darajada ko'taring ya'ni ehtiyotini olib nima qiladi yanada zohir bo'lishini talab qilib o'sha ovozini ko'taribroq aytsin agar shubhalansa ovozim yetmadimikan yoki eshitmadim eshitilmadimikan deydigan darajada bo'lsa ovozini ko'taribroq aytsin deyapti endi bir jamoatni oldiga kirsangizu uxlayotganlar bor uyg'oh kishilar bor uxlayotganlar ham bor uyg'oh kishilar ham bor unda an sawtahu yahsul al-ayqad unda ovozni baland qilib salom bermaysiz ya'ni uxlayotgan uh, odamni uh, turg'izib oladigan darajada uyqusidan uyg'otboradigan darajada nima qilmaysiz baland ko'tarmaysiz balki shu uyg'oq kishilar eshitadigan darajada nima qilasiz ovoz chiqarsangiz bo'ldi ولا النيام لكن lekinuxlayotganlarga xalaqit bermaslik kerakqat roziyallohu anhuiqdad roziyallohu anhudan rivoyat qilingan uzun hadisni keladiki shu uzun hadisda keladibiz nabiy sallallohu alayhi vassallamning sutdan bo'lgan ulushini olib qo'yardik ya'ni sut kelib qolsa har kim o'zini ulushini ichib turib rasulullohga olib qo'ygan ulushni olib qo'yardik deyaptilar shu rasulullohga bo'lgan ulushni olib qo'yardik tunda kelardilar

yosh qizlarga salom berish hukmi anavi kinolarda ham pistoletid turgan joyda tugaydi tugaydiyu o'sha joyda xullas shu yerda tugatamiz darsimizni subhanhbhadi lahillah